Aylanay, oh, o'rgilay, oh, bormisan, ey, bormisan, san tekkan odam kayf qiladi, antang uxlayverasan, uxlayverasan, oh, joningdan, ey. Qani endi shu bir go'sht bo'lsa, bosib yegan. Yo'q. O'rdak-ku. Xudo beraman desa, hech narsa emas. Rahmat Xudojon. Ha? O'rdakni ber. Bu o'rdak meniki. O'rdakni ber. Ey og'ayni, qo'y o'tirsam yonimga tushdi. Bu o'rdak meniki. Men otdim hozir buni. Hamma ham otaveradi. Tushgan joyiniki bo'ladi bu o'rdak. Ye? Ha? Kim otdi-yu, kim yeydi? Men yeyman, siz otdingiz. Xo'sh, meni yonimga tushdimi? Ha. Demak meniki. Xullas, bu o'rdak meniki. Ey, o'zbekchada aytyapman. Bu o'rdak meniki. Men otdimmi meniki? Meni yonimga tushdimi? Xo'sh. Meniki. Yo'q. To'xta bo'lmasa. Shart bajaramiz. Qanaqa shart? Shu odamni nozik joyiga tepishdan. Ha? Kim chidasa, kim yutsa, o'shaniki. Men birinchi tepaman. Yo'q, birinchi men boshlayman. Rozimisiz? Roziman. Yo'q. Kelishdik-a? Kelishdik. To'y, sen meniki bo'lasan. Ana endi mani galim keldi. Sani galing keldi. Yutdingiz. O'rdak sizniki.